İçki İşlər Vazirliyi Akademiyasının Sırtqı Təlim Fakülteti İçki İşlər Orqanları üçün ali məlumatlı mütəxəssis kadrlar tayyorlash maqsadida təşkil etilgan edi. Cari oquv yilida təlim müəssisəsini 400 nəfərdən ziyod tinglovchi tamamladı. Şu münasibat bilan akademiyada tantanali bitiruv marosimi bo'lib o'tdi. Tantanada so'z olganlar, prezidentimiz tashabbusi bilan ichki ishlar vazirligi tizimida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, mamlakatimizda jamoat tartibini saqlash, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, ayniqsa huquq-tartibot organlariga har tomonlama yetuk professional kadrlarni tayyorlashda muhim poydevor bo'layotganligini alohida ta'kidlashdi. Vatanimiz ravnaqi, el-yurt tinchligi xalqimiz osoyishtaligi uchun olib borilayotgan ulkan ishlarga munosib hissa qo'shish hamda huquqbuzarliklarni oldini olish va unga qarshi kurashish bo'yicha sharafli va mas'uliyatli vazifalarni bajarish biz uchun muqaddas burchdir. Jonajon vatanimizning ravnaqi va taraqqiyoti uchun bor kuch g'ayratimizni safarbar etamiz. Shundan so'ng tinglovchilarga oliy ma'lumotli yurist malakasini beruvchi diplomlar tantanali ravishda topshirildi. Aytish joizki, o'tgan 4 yil mobaynida ta'lim oluvchilarning mutaxassislikka oid bilim va ko'nikmalarini mustahkamlash maqsadida ilg'or pedagogik yondashuvlar o'quv jarayoniga tatbiq etildi. Mashg'ulotlar malakali professor o'qituvchilar bilan bir qatorda huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamda turdosh oliy ta'lim muassasalarining tajribali mutaxassislari tomonidan olib borildi. Shuningdek, hududiy ichki ishlar organlarda malakaviy amaliyotlar tashkil qilindi.